assalomu alaykum savolim bor edi rivojlanish uchun ishlash işlaşı... hisoblaysizmi yoki ishlamay o'qib o'z ustida ishlab rivojlansa ham bo'ladimi ishlamay o'qib o'z ustida ishlab rivojlansa ham bo'ladimi qaranglarda ayol rivojlanishi uchun ishlashi shartmi yoki ishlamay bu yerda savol biroz noaniqroqda chunki ayol rivojlanishi uchun üçün... ham <coughs> o'qishi uh, o'qib rivojlanishi mumkin ham ishlab rivojlanishi mumkin bu uh, bir biriga hech qanday to'sqinlik qiladigan jarayon emas chunki ishlash jarayonida ham inson baribir o'qiydi uh, o'rganadi nimanidir tajriba orttiradi va shularni asosida yana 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 rivojlanib ketaveradi endi bu yerda ayolni umuman ishlamay o'tirishi haqida so'rayotgan bo'lsangiz ishlamay uyda o'tirsada o'qib masalan turli xil kurslarda qatnashib rivojlansa bo'ladimi deyotgan bo'lsangiz demak o'z ustida ishlasa ya'ni nimalar bilandir band bo'lsa o'z qalb xohishlarini amalga oshirib o'zi xohlagan ishlar bilan shug'ullansa bo'ladi albatta rivojlanish bo'ladi demak bunday holatda ham bo'ladi lekin baribir <laughs> ayol <laughs> qanchalik ishlab rivojlansa ya'ni o'zini mehnatini natijasini ko'rsa shunchalik yana ham rivojlanishga harakat qiladi va har doim pozitiv kayfiyatda bo'ladi va turmush o'rtog'ini ham o'shanday kayfiyatlarga olib keladi oilaviy muhitni juda yam yaxshi holatga olib kelish imkoniyati bo'ladi bu jarayonda rahmat sizdan ham minnatdorman minna ho'p marhamot assalomu alaykum manda ko'pincha o'zim xohlamagan holda atrofdagi insonlardan nafratlanib ketadigan odat paydo bo'lib qoldi nima sabab bo'lishi mumkin javobingiz uchun oldindan rahmat atrofdagi insonlardan nafratlanib ketish odati siz agarda bitta insondan nafrat nafratlangan bo'lsangiz o'sha sizni ichingizda qolib ketgan bo'ladi ya'ni nafrat nafratni chaqiradi kimdandir nafratlanadigan inson boshqalarni ham yaxshi qabul qilmaslikni boshlaydi bu degani o'sha uh, nafrat nafratni chaqiradi sevgi sevgini chaqiradi harakat harakatni chaqiradi demakki biz o'zimizni qanchalik o'z faoliyatimizni o'z his tuyg'ularimizni boshqarsak bizni hayotimizni uh, va hayotimizni ham shunchalik boshqara olamiz siz bu yerda nafratlanib ketayotgan bo'lsangiz e, yaxshilab bir o'zingizga e, savol berib ko'ringchi balki siz o'zizni e, qaysidir holatlaringiz o'zizni qaysidir jihatlaringizdan ham ko'nglingiz to'lmayotgan bo'lishi mumkin demak o'zizdan ko'nglingiz to'lmayotganligi va ichingizdagi alamlar sizni atrofdagilardan ham nafratlanishingizga sabab bo'lib kelyapti bu yerda rahmat savolingiz uchun sizdan ham minnatdorman ho'p demak mavzumiz haqida yana davom qildiradigan bo'lsak baxtli oila biza hozir demak erkak va ayol rivojlanishi teng bo'lishi kerakligi haqida gapirayotgan edim demak bu yerda o'zi umuman aytib qaraganda hayotda turmushga erkak va ayol turmush qurgan paytda ularni bir biriga nimasi turmush qurgan payti o'sha rivojlanish darajasi teng bo'ladi ya'ni ruhan ham va ijtimoiy hayotda ham asosan ularni rivojlanish darajasi teng bo'ladi ya'ni aytishimiz mumkin kimdir boy kimdir kambag'al yoki kimdir katta mansabdor kimdir hali nima emas endi ishlab ish iş boshlagan bo'lishi mumkin tenglik emas bu yerda degan savol ham kelishi mumkin bu yerda lekin baribir Ula, on ular ong ostida dunyoqarashida va o'zidagi bo'lgan iqrorliklarni ko'rib chiqadigan bo'lgan taqdirda baribir ularning rivojlanish darajasi teng bo'lgan bo'ladi shuning uchun ham turmush o'rtoqlar bir birini bu hayotda tortib olgan bo'ladi va keyinchalik ularni o'sha hayotiy faoliyati ya'ni baxtli bo'lib ketishlari haqida demak u har kim o'z ustida ishlashi o'zini javobgarlikni o'z bo'yniga olishi natijasida keyingi rivojlanishlar kelib chiqadi demak inson ruhiy rivoj uchun o'zi uh, uh, ruhi, ruhiy rivojlanishni istaganda o'zi uh, birinchi navbatda o'zini o'ziga yoqmaydigan sifatlari ustida ishlashi kerak bo'ladi bu yerda uh, tashqi ko'rinishmi yoki uni qaysidir xarakter xususiyatlarimi o'zini o'shalar uh, jihat o'shalarni ustida ishlashi kerak kerak bo'ladi va o'zini hayotini qaysi jabhalarida o'ziga yoqmayapti holat masalan turmush o'rtog'i bilan kelishmovchiliklar bormi ota bilanmi yoki onangiz bilan kelishmovchilik bormi yoki atrofdagilar bilanmi bularni ustida ishlash kerak bo'ladi ana shu har qanday muammolarni yechish va sevgi holatiga keltirish oqibatida ruhiy rivojlanish ham kuzatiladi va buni oqibatida ijtimoiy işte hayotdagi rivojlanish ham kuzatiladi demak ruhiy rivojlanishni hozirgi kunda juda uh, yam usullari ko'p demak meditatsiyalar iнitsiatsiyalar yordamida amalga oshiriladi yuqori musiqalar yordamida ishlanadi bunda va <coughs> asosan bulardan tashqari inson o'z hayotiga sportni qo'shishi kerak bo'ladi bizda asosan ayollar yosh bolaliklar umuman sport bilan shug'ullanmaydi e'tibor bunga juda yam kam lekin inson hech qanday sport turi bilan rivojlanish imkoni bo'lmagan taqdirda ham masalan uni vaqti bo'lmasligi mumkin kuni bilan ishlashi mumkin yoki sport sport bilan shug'ullanish uchun Ə, qaysidir nimalarga borish uchun puli bo'lmasligi mumkin bunday sharoitda inson kuniga bir soatu yigirma minut piyoda yurishi kerak bo'ladi agar inson kuniga bir soatu yigirma minut piyoda yursa uni hayotida uni dastlab miyasida o'y fikrlarida o'zgarishlar <laughs> boshlanadi unga har xil ideyalar kelishni boshlaydi va bu atrof muhitiga ham ta'sir qilishni oilaviy muhitlarga ham ta'sir qilishni boshlaydi va sog'ligi bir oy ikki oy davomida shunday piyoda yurish amalga oshirilsa insonni sog'ligida ham juda judayam yaxshi o'zgarishlar kuzatilishini boshlaydi ya'ni u biologik rivojlanishimizni muvozanat holatiga keltiradi inson uch tomonlama rivojlangandagina uni hayotida ham pul ham sog'lik ham ruhiy tomonlama juda yaxshi holatni kuzatishimiz mumkin bunday e, holatda rivojlanadigan insonlar e, yillar o'tsa ham faqatgina e, yosharish protsesida bo'lishini kuzatishimiz mumkin bo'ladi ho'p yana savollarga e'tiborimizni qaratamiz assalomu alaykum ho'p menda ko'pincha o'zim xohlamagan holda atrofdagi insonlardan nafratlanib ketadigan odat paydo bo'lib qoldi-da. nima sabab bo'lishi mumkin javobingiz uchun oldindan rahmat demak bu o'ziz xohlamagan holda bo'lsa ham bunga nimadir o'sha uh, uh, atrofdagi insonlar bilan uh, sabab bo'lishi kerak ya'ni siz bu yerda qaysidir yaqiningizdan xafa bo'lgan nafratlangan bo'lishingiz mumkin uh, va buni ichingizda qolib ketgan bo'lishi mumkin bu nafratni chiqarib uh, tashlamagansiz vaqtida o'sha uh, vaziyatlaringiz haqida oydinlik kiritib olmagansiz va bu sizni ichingizda qolib ketgan va bunday holatda o'sha nafrat alam ichingizda qolib ketgan holatda bu e, yana ham shunday vaziyatlarni sizni hayotingizga tortib olib kelishni boshlaydi shuning uchun ham bunday e, nimadan holatlardan negativ fikrlardan tozalanish kerak bo'ladi atrofdagi insonlardan o'z uz o'zidan nafratlanish bu asosan o'zingizniga bo'lgan o'zingizni uh, tan ololmaslik holatlari va o'zingizni qaysidir holatlaringizdan nafratlanish holatlari bo'lishi mumkin uni ana o'shandan kelib chiqadi ho'p endi lichkamga kelgan bir <laughs> bir <laughs> nechta savollarga ham to'xtalib o'tamiz shuni ichimdan qanday chiqarib tashlash uchun nima qilsam bo'ladi shuni ichimdan chiqarib buni ichingizdan chiqarib tashlash uchun birinchidan ongli ravishda ishlash işte mumkin ikkinchidan aqlni o'chirgan holda ong osti bilan ishlash mumkin agarda e, demak konsultatsiya olsangiz bular haqida yaxshilab ishlab ko'rishimiz mumkin bo'ladi lekin hozir sizga maslahatim o'sha o'zingizni e, jarayoningiz bilan yaxshilab o'ylab ko'ring qaysi holatlarda sizni ichingizda nafrat uyg'ongan dastlab birinchi marta va asosan siz e'tibor <laughs> bering atrofdagi siz aynan qaysi insonlardan nafratlanyapsiz va o'sha insonlar <laughs> sizni kimnidir <laughs> esingizga solayotgan bo'lishi mumkin o'shalar haqida yaxshilab o'ylab ko'rishingizni maslahat beraman va buni ishlash kerak degan bo'lardim demak bizda savollardan yosh bolali ayollar tushkunlik holatiga tushib qolganligi va shu holatdan chiqib ketolmayotganligi hech bir ishlarga ulgura olmayotganliklari haqida savollar tushgan demak bu yerda yosh bolali inson yosh bolali bo'lsa ham o'z o'zi nimadir o'ziga yoqadigan ish bilan shug'ullanishi kerak o'zi uchun o'zini ko'ngliga qalbiga yoqadigan ish bilan shug'ullanishi kerak ya'ni qalbiga ozuqa berishi kerak bizda shundayki yosh kelinchaklar yoki umuman ayollar yosh bolali ayollar farzandi bo'ldiki faqat shu hamma vaqtini farzandiga bag'ishlaydi va bu asosan to'g'ri ham lekin o'sha farzanddan bo'sh holatda bo'lgan paytlari ham uy ishi bilan shug'ullanadi va umuman o'ziga vaqt ajratmaydi ana shu o'ziga umuman vaqt ajratmaganligi sababli tushkunlik holati kelib chiqadi ya'ni bu qalbga qarshi yashashga o'tib ketadi bu jarayonda albatta o'ziga vaqt ajratish va qalb xohishlarini amalga oshirishni maslahat bergan bo'lardim keyin uh, yaqinlarni uh, kechiraolmaslik haqida ham savol tushgan bu yerda uh, kechirolmaslik degani uh, asosan sizga o'sha yaqinlaringiz qanaqadir yomonlik qilgan bo'lsa yoki qanaqadir uh, vaziyatlarni siz umuman kechirolmayotgan bo'lsangiz siz bu yerda avvalo o'zingizni kechirishingiz kerak bo'ladi chunki biz hayotimizda sodir bo'layotgan har qanday vaziyatni har qanday holatni o'zimiz uh, anglagan yoki anglamagan holatda ong ostimiz bilan o'zimiz tortib olamiz o'sha uchun siz avvalambor shunday holatlar sizni hayotingizda bo'lganligi uchun avvalo o'zingizni kechirishingiz kerak bo'ladi ana o'shandagina u o'zga odamlarni siz e, kechira olasiz ya'ni u odamlarni agarda sizga qanaqadir yomonlik qilgan bo'lsa deb hisoblayotgan bo'lsangiz e, ham bu dunyoda yomon insonni o'zi yo'q va aybdor insonning o'zi ham yo'q demakki ular sizga qanaqadir tajriba berish uchun qanaqadir dars berish uchun sizni hayotingizda mavjud bo'lgan va o'sha siz xafa bo'lgan vaziyatlar sizni hayotingiz uchun juda ham katta tajriba va dars hisoblanadi va siz, üçün, siz ə, bu vaziyatlardan chiqib ketishingiz uchun albatta kechirim mashqlarini bajarishingiz kerak bo'ladi ho'p keyin <coughs> karmadan chiqish karma haqida ham savollar tushgan karma deganimiz bu bizni hayotimizdagi yechilmagan vaziyat yechilmagan har qanday vaziyat bizni hayotimizga qayta qayta takrorlanib kelaveradi demak biz har kim bilandir kelishmay qolgan paytimizda bu kelishmovchilikni albatta to'g'ri hal qilishimiz kerak va o'sha sevgi muhabbat do'stlik tuyg'ularini muhitini yaratishimiz kerak bo'ladi agardaki biz o'sha odam bilan nafrat alam yoki boshqa his uh, tuyg'ular bilan xayrlashib uzoqlashib ketadigan bo'lsak uh, bizni hayotimizga keyingi kirib keladigan odam ham xuddi avvalgi uh, insonni qilgan ishini takrorlab bizni xafa qilish holatlari bo'ladi vujudga keladi uh, va bu o'sha uh, karma yaratilishi deb ataladi va bu karmadan chiqish uchun o'sha har bir vaziyatimizni biz uh, sevgi holatida hal qilishimiz kerak bo'ladi A na bez... Uh... o'z hayotimizda karma yaratib qo'ymaymiz endi karmadan chiqish uchun turli xil metodlar initsiatsiyalar yordamida psixologik sessiyalar olish yordamida karmalarni tozalash mumkin ya'ni hayotimizda bir necha bor ajrashgan insonlarni ko'rishimiz mumkin yoki bir necha bor ish boshlaydi va ishida doimiy muvaffaqiyatsizlikka uchragan vaziyatlarni ko'rishimiz mumkin bularni hammasi karma hisoblanadi bularni ishlash uchun maxsus metodlardan foydalan sessiyalar olishni maslahat bergan bo'lardim optimist gilar assalomu alaykum yaxshimisiz xayrli kech sizga ham manda ichimda tushkunlik bor qandaydir stress kabilar qo'rquv ham bor atrofdagilardan nafratim kuchli ba'zida o'zimni ham kechirolmay qolaman arzimagan bir tovushga ham yuragim jag' etib ketaveradi nimaga shunday stress kabilar tushkunlik demak sizni hayotingizda hal qilinmagan vaziyatlar bor hal qilinmay bosib bosib e, tashlagansiz qalbingizni ostiga ko'mib tashlagansiz ana o'sha vaziyatlarni hal qilish kerak qaysi kimdandir kechirim e, kechirishingiz kerak bo'lsa kechirishingiz kerak avvalambor kechirolmay qolgan qolaman deganingiz kechirmaslik deganingiz o'zi zaharni o'zingiz yutib o'sha kechirolmayotgan insoningizni o'limini kutish degan gap hisoblanadi shu uchun bu kechira olmaslik juda yam yomon holat e, va avvalambor biz kechirishni o'rganishimiz kerak biza tinch xotirjam ichki xotirjamlikda yashashimiz uchun qo'rquv kuchayib ketgan deyapsiz qo'rquv kuchayishi qo'rquv uh, bir marta bo'ldimi ma? demak qo'rquv keyingi safar yana ham kuchayadi qo'rquvni yengish uchun biz qo'rquvga tik boqishimiz kerak agar siz yo'lda ketayotgan bo'lsangiz uh, orqangizda biror uh, odam kelayotganini his qilsangiz odam kelayotganini uh, bilsangiz uh, va qo'rqsangiz o'sha odam orqangizga qaramaguncha o'sha orqangizda odam bormi yo'qmi buni bilmaysiz va orqangizga qarashingiz kerak kirey bo'ladi o'sha uchun ham e, e, va siz bu, bu paytda orqangizga qarasangiz o'sha orqangizda kelayotgan inson bitta tanishingiz bo'lib chiqishi mumkin ya'ni qo'rquv bu sarob shu e, uchun e, qo'rquvni yo'qotish kerak ya'ni qo'rquvga tik boqish e, oqibatida qo'rquv yo'qoladi chunki bu sarob va yo'q narsa qo'rquv aslida biza faqat bu bizni ichki his tuyg'ularimiz bizga qo'rquvni olib keladi va qo'rquv kuchaygandan kuchayaveradi qo'rquvga yon bossangiz demak azizlarim kanalimizning kuzatuvchilari sizlardan juda yam minnatdorman berayotgan savollaringiz uchun ana shu audio chatimizda aktiv qatnashganliklaringiz uchun katta rahmat minnatdorchiligimni bildirib qolaman va ana shu uh, pozitiv hayot chat guruhimizda nima savollaringiz bo'lsa qanday murojaatlaringiz bo'lsa bemalol yozib tashlashlaringizni so'ragan bo'lardim va hammalaringizga rahmat hammalaringizni cheksiz sevaman va hurmat qilaman juda yam katta minnatdorman shu bilan bugungi audio chatimizni yakunlaymiz va te tez günlerde, uh, tez kunlarda yana ham shu kanalimizda audio chatlarni tez tez o'tkazib turishga imkon qadar harakat qilaman hammalaringizga rahmat har doim pozitiv hayotni tan tanlang hayotingiz har doim sevgi to'lqinida bo'lsin hammalaringizdan minnatdorman va hammalaringizga sog'lik omonlik tilab qolaman xayr salomat bo'linglar rahmat